Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilarimiz, musofirdagi akalarimiz. Labo mashinani съёмка larni boshladik. Bugungi sana 1 iyun 2025 yil. Kanalimizga layk, подписка lar bosish esinglardan chiqmasin. Sizlarga manfaatli videolar bo'ladi deb umid qilamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Labolarni olishda davom etamiz, do'stlar. Navbatdagi mashinamiz 2007 Damas Labo. Mashinamiz salon holatlari. Mashinamizga til taqib qo'yish. Aka, bu усиление bo'lganmi? Усиление bo'lgan ekan mashinamiz. Generallik chiqadi. Generalniy любой документ chiqaver aka. Mazkur Motorlarni yangi qildirib qo'yganman. Мост ходовой larda ishi yo'q ekan, xudo xohlasa. Yangi qilib qo'yibdi akamiz. Benzinga bor, unaqalarga ham. Aka, naqd pul borga necha pulga beramiz? 4,5 deyapman-u, beraveradi, telefon qilaversin. 4,5 ming kami bor. Telefon nomerlaringizni aytib berasiz. Klientlarga ham ruxsati bor, hamma yo'q. Hayvonlar dasta bo'laveradi. Buni ham mana bunday qilib tosga tushib qolaveradi mana bu. Ochiladi. Bir tosga tushadi, ishini qilaveradi. Qaytarib yo'q, solib qo'yilaveradi. Telefon Telefon nomerlaringiz. Nomerim 97lik 232 83 80. 83 80. Aka, kimga qiziq bo'lsa, akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi mashinamiz Damas Labo 2010 yil. Mashinamiz salon holatlari. Mashinamiz dod deyapti. Пробег lari 540 yopti. 54 yopti mashinamiz пробег. Mashinamiz полный шумка bo'lgan ekan. Mashinamiz усиление qilingan, 1,5 tonnagacha ko'taraveradi, xudo xohlasa. Mashinalarimizga tentargacha qo'yish kerak. Mashinamiz мост ходовой larda umuman ishi yo'q deyishyapti. Aka, bu naqd pul borga necha pulga beraveramiz? 5,5 ming kami bor deyishyapti mashinamiz. Telefon nomerlaringizni aytib berasiz. 97lik 473 76 73. 76 73. Bu keyingisi aka. Bu necha? 2012 bunisi. Bunisi 2012 yil. 2012 yil. 113 ming yurgan ekan mashinamiz. Mashinamizga yangi ballon taqib qo'yishgan. To'rtta запаска larni ham qo'shib berishar ekan akalarimiz. Aka, buni краска lari qanaqa? Mashinani краска lari top toza, мост ходовой larda ishi yo'q ekan mashinamizni. Aka, buni naqd pul borga necha pulga beraveramiz? 5800 o'tib beramiz. 5800 kami bor. Telefon nomerlaringiz shu 97 473 76 73. Telegram bo'lsa, mana 97 473 66 61. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, Labularda olishda davom etamiz. Navbatdagi mashinamiz Labu. Muhodan aka, necha buni yili? Muhodan aka, necha yili buni? 25 yil. 400 kilometr yurgan ekan mashinamiz. Mashinamiz yonboshdan ko'rinish holatlari. Mashinamiz nasiyaga ham chiqaveradi, naqd pulga ham bo'laveradi. Muhodan aka, naqd pulga necha pul bu? 77 ga beramiz. Nasiya necha pul bilan chiqadi? 3 uy bilan. 3 uy bilan nasiyalar ham chiqaveradi. Nomerlarimiz 94 437 02 42. Kimga qizig'i bo'lsa, akamizga aloqaga chiqaverasizlar, o'zi arzon narxlarda kelishtirib beradi. Navbatdagi mashinamiz 2018 yil. Aka, shunday. Salon holatlari. Пробег lari 184 ming bo'pti. Mashinamiz yonboshdan ko'rinish holatlari. Ballonlar yangi. 13 ballonlar, yangi ballon tashdi. 13 yangi ballonlar qo'yilgan ekan. Aka, mashinamiz naqd pulga necha pul? Bu ham 6200 gacha o'tib beradi. Краска lar qanaqa aka buni? Buni ikkita joyida пятно si bor. Ikkita joyida пятно si bor. Motor ходовой lar чётко. O'ta go'zal. Мост коробка, motor ходовой, hamma yo'q. Generalni chiqadimi aka? Yo'q, faqat o'tkazishga. Faqat o'tkazib olishga. Telefon nomeringizni aytib berasiz. 99 329 80 82. 80 82. Akamizga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Barakasini bersin. Mashinamiz vanatari ham bor ekan. Shu bilan chiqadi aka. 2000, 2,5 ming pul borlarga 1 yil 6 oyga variantga olaman. 2000, 2,5 ming puli borlarga 1 yil 6 oyga variant bilan chiqaverar ekan. 3 yil puli borlarga. Mashina ishonchli, xudo xohlasa zo'r mashina holati. Bu. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Labolarda ochib davom etamiz. Navbatdagi mashinamiz 2017-yil Labo. 124 ming yuribdi mashinamiz. Salon holatlari. Mashinamiz turgani hamma qilingan ekan. Aka, buni kraskalari qanaqa? Toza. Kraskalari top-toza, motorlarida ish yo'q bo'lsa kerak. Hamma yo'g'i zo'r. Мост, коробка, hamma yo'g'i zo'r. Naqd pul borga nechi pul, aka? Ha, 6200 gacha o'tib beramiz. 6200 kami bor. Narini chiqadimi, aka? Yo'q, faqat O'tkaza olib olishga. sotdi. O'tkazib olgan yaxshi. Telefon nomerlaringizni aytib bersangiz. 99lik 329 80 82. 80 82. Akamizga aloqaga chiqib, aka barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz 2009-yil Damas Labo. Пробег i 447 ming bo'libdi. Salon holatlari. Mashinamiz yonboshidan ko'rinish holatlari. Aka, bu naqd pul borgan ish beramiz. Naqd pul borga 32 ga beramiz. 32 3100. Ha. 3000 turibdi, 4200 dollar foyda qilamiz uka. Varianti balandroq bo'ladi, Barter ham bo'laveradi. Matiz, Damas, Lacetti, Nexia, Devo boshidagi Barter bo'laveradi. Generalni chiqadimi, aka, bu? Yo'q, o'tkazib olay, o'g'illar. Qo'rg'ontepa boshida. Endi egasiga borib ko'ramiz. Endi bizga tinchlik-ku. O'tkazib olgan yaxshi. Bir qanaqa tag bo'lsa bir marta qilib beramiz. Borib iltimos qilib ko'ramiz. Endi ishlarni shtraflar, nimalar kerak, zerikib egasi. Iloji o'tkazib olish kerak. Bo'lmasa iltimos qilib ko'riladi. Shtraf bo'lmaydi bo'lsa keyin berishi ham mumkin. Egasiga chiqamiz. Har bir egasi bilan qilamiz. Hop. Telefon nomerlaringizni aytib bersangiz. 97lik 166 83 83. Akamizga aloqaga chiqilsa, aka barakasini bersin. Bardir hamma yo'q bor ekan. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz. Labo Damas, aka, bu? Ha, Damas. Damas Labo 2007-yil. Пробег lari 566 ming bo'libdi. Mashinamiz yonboshidan ko'rinish holatlari. Aka, buni motorlarida ishi bormi? Yaxshi, hamma yo'q. Hamma yo'q yaxshi. Naqd pul borgan chiqib beramiz, aka. 4,5 mingga beramiz. 4,5 ming kami bor. Generalni chiqadimi, aka? Chiqadi. Generalni dokumentlari chiqaveradi. Telefon nomerlaringizni aytib bersangiz. 33lik 714 41. 714 41. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Aka barakasini bersin. Navbatdagi mashinamiz Labo 2024-yilda oxirida chiqqan ekan. Mashinamiz hozir. Chexol poli shumkalarga chaqilingan ekan mashinamiz. Пробег lari qancha bo'ldi? 7 ming yurgan пробег lar. Mashinamiz yonboshi holatlari. Bog'lari ham yangi ekan. Aka, buni kraskalari qanaqa? Kraska toza. Kraskalari toza ekan. 8175 yana qilishyapti, naqd pulga bermadik, chicha talashib turibmiz. 7,5 mingga qo'shsa berasizlar. 75,5 bo'lyapti savdosi, 75,5. Teparog'ida beramiz. Aka, telefon nomerlaringizni aytib berasiz. 91lik. 91lik 491 20 97. 491 20 97. Akamizga aloqaga chiqarsa, aka barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz Damas Labo 2011-yil. Ko'rinish holatlari. 345 ming yurgan ekan mashinamiz. Mashinamiz yonboshidan holatlari. Aka, buni kraskalari qanaqa? Kraska polni bo'ladi, Damaslar bu-yu. Ha, anaqa. Усиление qilingan. Qilingan. Motori yangi, hali aptekadan chiqmagan. Motorda hech anaqasi yo'q, коробка yaxshi. Naqd pul borgan chiqib beramiz, aka. Naqd pul borganga anaqa 5000 kami bor deyapmiz. Kelishamizda, telefon qilsa kelishamiz. Telefon nomeringizni aytib bersiz. 99lik 062 44 48. Generalni chiqadimi, aka? Chiqadi, ha. Generalni Dokumentda muammo yo'q. Texpasportlar almashgan, qayta jihoz bo'lgan. Hozir tent qo'yib oladi. Qo'yib bersin desa 200 dollarga qo'yib beramiz. Dokumentlarni o'xshab qo'yib berasizlar. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa akamizga aloqaga chiqarsa, aka barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Kaleski Labo so'raganlar uchun mashinamiz yonboshdan ko'rinish holatlari. Ichidan ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Ballonlari 13 qo'yilgan. Пробег qancha buni, hoji aka? 302 ming yurgan. Hoji aka, buni aytavering ma'lumotlarni. Motorlari qanaqa? Мост, коробка, motor zo'r. Hop. 95% kraska toza, xudo xohlasa eshigi tagida kraskasi bor, mayda рихтовка si bor. Hoji aka, naqd puli borga? Naqd puli borga 6300 dan o'tib beramiz. 6300, 6 ga berasiz. 6 ga beramiz. Telefon nomeringiz? 93 244 73 01. Hurmatli obunachilar, корейский Labo so'ragan do'stlarga videoni jo'natib qo'yinglar.